Mana shu to'g'ri dahar kelibdimi? O'zini ko'rdim, o'zini. Ha? Qara, amin. Qadam yetdi, balo yetmasin. Allohu akbar. Xatini o'qib beraymi, ena? O'qichi. Salom, ena. Ha. Xatni olish bilanoq tezda Xolmurod bilan yetib keling. Biz tomonku kuyov kuyovni ko'rmoqchi ekan. Shunaqa. Juma kuniga albatta yetib kelinglar. Shoshmay tur, Boysari. Shoshmay tur. Ya, hozir. Qani? Ol, sen choylarda ichib turgin, ha? Olma bulardan yegin. Ya, hozir. Bo'pti, bolalar, qaytadan qilamiz. Ketdik. Hop. Hop. Xolmurod! Ey, Xolmurod! Yaqin bo'lim. Kela qol. Voy, enajon. Enagina ko'rdirsin. Qorning ham ochib ketgandir, a? Voy, qara, terlab ketganingni ya. Bolam tushmagur, ey, menga qara, ota-onang chet eldan kelibdi. Toshkentga ketamiz. Katta bola bo'lib o'ynayotgan o'yiningni qara ya. Qo'yavering. Shular bilan o'ynaysan, bolam. Qo'yavering. Bolalar xursand bo'lsin deyman-da. Men bo'lsam ishlab yuribsan deb o'ylabman. Yura qolgin, ha, bo'ylaringga bo'ytumar, a, enagina. Dada! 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 Kel, kel. Hozir. Ma, enagina ko'rdirsin, hozir non olib chiqaman. Xo'p, bo'ladi. Dada! Cho'chimi? Assalomu alaykum. Dada! Cho'chimi? Yaxshimisiz? Cho'chimi? Al. Al, al. Ey, yaratganingga shukur, parvardigorim ko'rsatgan kuningga shukur. Hozir, shoshma bolam, hozir. Bismillahirrohmanirrohim. Ol, ola qol. Ol. Qachon jo'natasan? Shu bugunoq jo'nataman, ena. Ha? Juma kuniga yetib kelinglar degan bo'lsa, bugunoq jo'natishing kerak. Albatta. Ha, yaxshi. Endi yetib borish kerak, biz yetib boraveramiz-da. Dud! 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 Boysari, nima angrayasan? Undan ko'ra borib avtobusingni to'xtatib tur. Xo'p. Am Toshkentga kelinni bir ko'raylik-da. Mayli. Sizlar ham tezroq bo'la qolinglar, ena. Ha, Toshkentdan aylanay, Toshkentdan aylanay.